Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xayrli tong. Bugungidek fayzli kunlarda o'z tavallud kunlarini nishonlayotgan Manzuraxon opamiz bilan to'g'ri bog'landikmi? Ha, rahmat. Opajonim, bugungidek tavallud ayyomingiz shukronalik, shodiyonalik kuningiz, qarshilagan chiroyli yoshingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Yaqinlar baxtiga doim salomat bo'ling, umringiz uzundan uzun sermazmun bo'lsin. Sizni ayni soatlarda tug'ilgan kunga tabriklar soatidan bezovta qilyapmiz. Loyiha boshlovchisi Layloxon bo'laman siz bilan suhbatlashayotgan. Bizning loyihamizga sizni yaxshi ko'ruvchi, mehribon bo'lgan, qadrdon bo'lgan yaqin insonlaringiz nomidan ajoyib tabriknomalar bor. Nima deb o'ylaysiz? Tabriklarni kim yo'llagan bo'lishlari mumkin? Yaqinlarim bo'lsa kerak. Yaqinlaringiz orasidan kimlarni taxmin qilib ayta olasiz? Yo qizlarim, yo singillarim. Yana variantlaringiz bormi? Yo ukalarimmi? Xo'sh, kimlarni yana ismlari bilan taxmin qilib ayta olasiz? Kimlardan bo'lishi mumkin? Ya qizim Dilshadami? Yana variantlaringiz bormi? Bizdagi variantlar sal boshqacharoq. Bilmadim. Keling, unda bizdagi variantlarni eshitasiz. Sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi, mehribon bo'lgan Savlatingiz akajoningiz Shavkatjon aka nomidan bugun sizni muborakbod etamiz. Rahmat. Onajoningiz Nasibaxon ona, jiyanlar Ixtiyorjon, Durdonaxon, Shohistaxon, Shoh Sanamxonlar ham chiroyli tabriknomalarga qo'shilib hamrohlik qilib borishibdi. Barchalariga sizni juda ham yaxshi ko'rishlarini aytib qolganlar. Rahmat. Ijozatingiz bilan akajoningiz nomidan siz uchun maxsus tabriknomalar bor, o'qib eshitirsam maylimi? Mayli. Diqqat qilasiz opajonim. Assalomu alaykum. Men uchun qadr qiymati o'zgacha bo'lgan, doim yaxshiliklarni ravo ko'rguvchi, har qanday damda yonimda turib, sabrda tengsizim bo'lgan, sabrligim bo'lgan, qalbim gavhari, jannatim guli singiljonim. Seni bugungi go'zal shukrona ayyoming bilan ikki olam sarvari Muhammadga ummat bo'lgan eng baxtli kuning bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Alloh umring uzoq, tana joning sog' va salomat bo'lsin. Rabbim Allohim yuzingni yorug', qalbingni keng, qadringni baland, so'zlaringni oliy, hayotda sabrli, oxiratda saodatli, dilbandlaringni salohiyatli qilsin. Rizqingga kenglik bersin Robbim. Boshlagan har bir kuningga fayz va barokat bersin. O'zi sevgan sevimli bandalari qatoridan qilib siylasin. Bizni bilgan bilmagan eng sara baxtli kunlarni ko'rib yurgan eng baxtli insonlardan qilib saylasin. Ushbu muborak kunda Allohim barchamizni mehridan, barokatidan benasib etmasin. Kun davomida senga baxt, omad, quvonch ortingdan soyadek hamroh qilishini Allohimdan so'rab qolaman. Hamisha baxtimizga sog' bo'lib yurgin. Allohim farzandlaring rohatini, baxt kamolini ko'rib yurishlik nasib etsin. Bugungidek eng go'zal kunlaringni birini Allohimning bayti Ka'batulloh ziyoratlariga borib o'tkazmoqlik, oppoq rudalarda labbayk Allohumma va labbaylarni aytish baxti senga ham nasib etsin. Seni juda ham yaxshi ko'raman. Allohimning baytiga birgalikda borib tavof etish baxti nasib roz aylasin. Yaxshi ham borsan, jon jigaramsan sevgilim. Bugungi ayyoming, tavallud kuning muborak bo'lsin. Men uchun doim topadi imkon, bir og'risam gar yonimda shu on. Mehribonim, ojizam, qadrlaydi jon, shunday shirin so'z singlim bor meni. O'zini o'ylamaydi vafodor bir mard, nomusim o'ylab qo'ndirmaydi gap. Kayfiyatim ko'tarib olar mendan dard, shunday shirin so'z singlim bor meni. Hazillar qiladi kuldirar yuzim, onamga o'xshaydi quvonar ko'zim, Xudodan o'rgilay omadli o'zim, shunday shirin so'z singlim bor meni. Hurmatim qiladi maqtamasam ham, bolalikni eslab to'planamiz jam. Birlashsak doim hordiqli bu dam, shunday shirin so'z singlim bor meni. Baxtliman, baxtimga ko'zlar tegmasin, ularni Allohim
doim asrasin, mehr oqibatlarimiz aslo yo'q bo'lmasin. Onamdek mehribon singlim bor meni deya ajoyib tabriknomalarni shu yerda yakunlab qoldiribdilar. Opajonim tabriknomalarni qabul qilib olgan holda mehribon akajoningiz uchun, yaqinlar uchun aytmoqchi bo'lgan so'zlaringiz bo'lsa, yaxshi niyatlar, duolar bo'lsa yo'llab qoldirishingiz mumkin. Endilikda sizdan ham tinglaymiz. Rahmat tilaklar uchun. Akam baxtimga sog' bo'lsin. Yaqinlarim hammasi sog' bo'lsin. Otam o'rnida otam. Men juda hurmat qilaman. Men shularga suyanaman. Rahmat, yana bir bor tabriklayman o'zlarini ham. Salomat bo'ling. Rahmat. Sizni yosh ko'ruvchi mehribonlar baxti umringiz uzoq bo'lsin. Yosh kunlaringizda, to'ylaringizda jigarlaringiz bosh bo'lishlik nasib qilsin. Mehr oqibatlaringizga, jigarchiligingizga ko'zlar tegmasin. Allohimning uyi Ka'batulloh ziyoratlariga borib hojona bo'lib yurishlik nasib rozi aylasin. Rahmat sizga. Kuningiz xayrli o'tsin opajonim. Yaqin insonlar davrasida tavallud kunlarini a'lo kayfiyatda, xush kayfiyatda o'tkazib oling. Rahmat sizga. Samimiy suhbat uchun sizga alohida minnatdorchiliklar bildiramiz. Allohimga omonatsiz, o'zingizni ehtiyot qiling, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Tashakkur, sog' bo'ling. Qorda yoppoq ko'ngillarim, bog'imda rayhon gullarim, baxtimga yaxshiyam siz bor, aziz opa singillarim. Qorda yoppoq ko'ngillarim, bog'imda rayhon gullarim, baxtimga yaxshiyam siz bor, aziz opa singillarim. Azizlarim, suyganlarim, dildan mehr qo'yganlarim, birga davron surganlarim, aziz opa singillarim. Siz borsizki bag'rim butun, bo'lmagayman g'amga tutqun. Shukr qilay siz bor uchun, aziz opa singillarim. Qorda yoppoq ko'ngillarim, bog'imda rayhon gullarim, baxtimga yaxshiyam siz bor, aziz opa singillarim. Biringiz ko'z, biringiz qosh, sen qoqilsan menga sirdosh, ko'ksimdagi botmas quyosh, aziz opa singillarim. Biringiz ko'z, biringiz qosh, sen qoqilsan menga sirdosh, ko'ksimdagi botmas quyosh, aziz opa singillarim. Yuribmanda ko'ksim kirib, yulduzni binarvon urib, yuringlar ey menga kirib, aziz opa singillarim. Sizlar meni keragimsiz, hayotdagi tirgagimsiz, urib turgan yuragimsiz, aziz opa singillarim. Baxtimga siz omon bo'ling, g'amlar ko'rmang, shodon yuring, farzandlarni baxtin ko'ring, aziz opa singillarim. Jiyanlarim baxtin ko'ring, aziz opa singillarim. Qorda yoppoq ko'ngillarim, bog'imda rayhon gullarim, xafa bo'lmang yo'qlolmasa, aziz opa singillarim.
Bog'imda rayhon gullarim, ranjimaysiz yo'qlolmasam. Aziz opa singillarim, xafa bo'lmay yo'qlolmasam. Aziz opa singillarim.